Assalamualaikum hurmatli YouTube azalar, kanalımız obunachilari. 196 zuvur motobloglarimizga keldi. Yashil, qizil, ko'k variantlari keldi. Endi sizlarga bitta yangilik. Bitta yangilik va o'zgacha nima bu ish bo'pti. Mana oldingi motobloglarimizda mana agar ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, mana shunaqa tish bo'lmasdi. Mana balondi, mana stupitsasi, mana shu yerda tish bo'lmasdi. Promet teptix bo'lardi. Bunda esa mana lizvalik. Mana bu palosti palovasti mahkam tishlash uchun qisib turishga mana xitoyliklarimiz yangicha o'zgarish kiritishibdi. Maladis lekin. Hop, yana birorta agar yangilik bo'ladigan bo'lsa, o'sha yangilikni ham sarazi o'sha YouTube'ga tashlab beramiz. Bemalol xabardor bo'lib kuzatib borasizlar. Ya xabarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, mana videoni videoga bitta like bosib, bangilab tashlab boramiz.